Bora, vamos, que hora é que faz o farão? Não, já classe todo. Ahait. Bittasi kalla qoqyapti. Kalla bilan kiryapti ugana. Hijran xatin oshib ketdi, qalbim suvdek toshib ketdi. Umrim o'tar sensiz qanday, aqlim xushim shoshib ketdi. Hijran xatin oshib ketdi, qalbim suvdek toshib ketdi. Umrim o'tar sensiz qanday, aqlim xushim shoshib ketdi. Dillar dilga bog'landi yor, ko'zlar ko'zga ter. Adolatli yuragimda, yor yo'q jonim sendan o'zga. Thank you.